Qayerga sayohat qilishni tavsiya qilasiz? Albatta, mablag'ingiz bo'lsa, dunyo bo'ylab sayohat qilishingiz mumkin. Eng aktual yo'nalishlarimiz hozirda Vyetnam, Tailand, Dubay va Qatar. Turpaketlarni qaysi vaqt olsa arzon bo'ladi? Hozir olishingiz mumkin, hozir bir nechta davlatlarimizga chegirmalar ketmoqda. Onlayn tarzda turpaket xarid qilsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Dino Travel saytimizni yuklab olasiz va u yerda qachon ketishingizni belgilaysiz, qaytib keladigan sanangizni belgilaysiz va sizga hamma narxlari chiqazib beradi. Onlayn turpaket xarid qilish judayam oson Dino Travel bilan ayniqsa. O'zim bilet olib ketsam bo'lmaydimi nima? Turpaket olishim shartmi? Albatta shart, sababi tur paketda sizga barcha sayohatingiz komfort qilib jamlangan bo'lib, bitta paketga yig'ilgan bo'ladi. Buning ichiga nimalar kiradi? Borish kelish aviachipta, transfer xizmati, tibbiy sug'urta, mehmonxonada yashashingiz va sizni ovqatlanishingiz to'lagan pulingizga qarab albatta. Siz agar mana shu narsalarni alohida gaplashadigan bo'lsangiz, qimmatga tushib ketasiz. Tur paket sizga barchasini jamlab, ayniqsa Dino Travel комфортный tarzda taqdim etadi.